Yakuza, Yaponiyada samuraylarning merosxo'ri va avlodi sifatida katta hurmatga ega. Yapon yakuzasining faxriy otasi sanalgan Yosioko Damaning uyiga yaponiyalik kinoaktyor Mitsuyasu Mayano kamikadze usulida samolyotda hujum qiladi. Ammo hujum natijasiz yakunlanadi. Shu singari yakuzaga tegishli bo'lgan eng qiziqarli va hayratlanarli ma'lumotlarini turfa olam hozirgi videorolikda sizga taqdim etadi. Yaponiyada yakuza o'ta maxfiy sanalib, g'arb mamlakatlarining ommaviy axborot vositalari ularni uyushgan jinoiy to'da nomi bilan tilga olishadi. Bu tashkilotga a'zo bo'lish uchun maxsus maxfiy yozma imtihon o'tkazilarkan. Unda yapon millatiga mansub yigit yakuza haqida imtihon topshirarkan. Kamera tasviriga tushib qolgan ruhlar yoki Hindistonlik suv polis haqidagi antika ma'lumotlarni Antika Olam kanalidan olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling. Kanal bizning do'stimiz. Manzili esa yuqorida. Yakuza so'zi samuraylarning katana qilichi bilan bog'liq deb hisoblanadi. Sababi yakuza tomonidan kimdir o'limga hukm etilsa, u faqat katana qilichi orqali o'ldirilish kerak ekan. Mana fakt. 1994-yil Fuji film kompaniyasining vitse-prezidenti Guntaro Suzuki aynan yakuza tomonidan katana qilichi bilan o'ldirilgan. Yakuza so'zi yapon tilidagi 3 ta raqamni aralashmasidan kelib chiqqan bo'lib, bu sonlar yaponlarning qimor o'yini, kartadagi bakkaru o'yinida muhim ahamiyat va katta kombinatsiyalarni bajarishga xizmat qilar ekan. Yakuza bu yapon tilida 8, 9 va 3 degan raqamlardir. Yakuza tarkibidagilarning qariyb barchasining tanasi tatuirovka bilan qoplangan bo'ladi. Ular hozirgi kunda ham qadimiy tatuirovka qo'yish usulidan, ya'ni bambuk orqali tatuirovka qo'yishdan foydalanishadi. Elektr uskunalar orqali tatuirovka qo'yish yakuza uchun sharmandalik sanalar ekan. Endi eng qizig'i, aksariyat hollarda vafot etgan yakuzaning tatuirovkaga to'la yelkasining terisi kesib olinib, uni yakuzaning yashirin kimoshdi savdosida sotishar ekan. Yakuzaning jinoiy to'da deb qaralishiga qaramay, ular eng katta yo'qotishni boshdan kechirgan shaharlarga va odamlarga hech bir tashkilot ko'rsatmagan beg'araz yordamni ko'rsatar ekanlar. Endi faktlar. 1995-yil Kobe shahridagi va 2011-yil Tohoku shahridagi zilziladan keyin yakuza shahar aholisi va ma'muriyatiga misli ko'rilmagan miqdorda beminnat yordam ko'rsatishgan ekan. Shu sababli bo'lsa kerak, ushbu shaharlar deyarli 3 oyning ichida qaytadan qurilgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining federal tashkiloti statistikasiga ishonadigan bo'lsak, yapon yakuzasining bir bo'lagi Yamaguchi Gumining hisobida 80 milliard AQSh dollar miqdorida pul bor ekan. Siz filmlarda ko'radigan, ya'ni qandaydir vazifani bajara olmasa qo'lidagi barmoqlaridan birini o'tkir yapon pichog'i bilan kesib tashlash udumi ularning tilida yubitsume deb atalar ekan. Bunda buyurilgan vazifani to'laligicha ado eta olmagan yakuza a'zosi qo'lidan bir barmog'ini kesib tashlash kerak ekan. Bu esa ularning ichida juda sharmandali holat sanalar ekan. E'tibor bering, bu udum bir kishida 3 martagacha ruxsat etilar ekan. Ya'ni 2 ta barmoq qolguncha. Sumo va yakuza bir-biri bilan tarixdan chambarchas bog'liq bo'lgan. Yakuza o'zining qora ishlarini amalga oshirishda, ya'ni jangchilarni tanlashda asosan sumochilar orasidan boshlagan ekan. Hozirgi kunda ham sumo va yakuza bir-biri bilan aloqa qiladi. Bu degani sumochilarning eng kuchlilari yakuza tarkibiga kirar ekan. Yakuza faqat erkaklardan tashkil topadi. Uning tarkibiga juda kamdan-kam hollardagina ayollar qo'shiladi. Aniqrog'i ruxsat etiladi. U holda ularga yakuza one-san nomini beradi. Bu ularning tilida katta singil yoki opa ma'nosini berar ekan. Tarixiy ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, yakuza Yaponiyada 1603-yilda hukmdor Edo hukmronligi yillarida paydo bo'lgan. Bu paytda hukmdor Edo ularga, ya'ni yakuza a'zolariga mamlakatdagi jinoyatchilikni kamaytirish vazifasini bergan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Qiziqarli tarixiy ma'lumotlar oldinda.